zamonaviy universitet qanday bo'lishi kerak deysizmi keling ushbu savolga birgalikda javob olamiz qani ketdik shahar markazida joylashgan universitet binosining qulayligi malakali ustozlardan yuqori sifatli bilim o'qishni tugatmasdan ishga joylashish zamonaviy xona so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan muhit telestudiya radio studiya va taqdimiyotlarda amaliy darslar o'tish imkoniyati ochiq havoda mazmunli vaqt o'tkazish bu qaysi universitet deysizmi o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetida qabul boshlandi bosma ommaviy axborot vositalari va noshirlik ishi fakulteti aynan sizni kutmoqda fakultetda qanday yo'nalishlar bor deysizmi unda mani diqqat bilan eshiting jurnalistika sohasining barcha yo'nalishlariga to'g'ri keladigan bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi harbiy sohasiga qiziqasizmi poligonlarda xizmat qilish va o'qishni bitirayotganingizda leytenant unvonini qo'lga kiritish istaysizmi undan tashqari sportga mukkasidan ketgan abituriyentlar uchun sport jurnalistika yo'nalishida o'qishingiz mumkin agarda siz ham bizning safimizga qo'shilmoqchi bo'lsangiz quyidagi ma'lumotlarga murojaat qiling xayr albatta sizni kutib qolamiz